Rayona qizimiz ilohim umri bilan rizqi bilan bergani chin bo'lib, yoshini yosh, umriga rizqiga, tanishoniga voy Alloh ilohim umri rizqi bilan bergani chin bo'lib, ketidan yana jo'ra-jo'ra mana shunaqa hasan husonlarni Alloh nasiba ata aylasin ilohim. Ota-onasi o'zidan ko'paysin, uvali juvali bo'lsin. Sizlarga o'xshab piru badavlat bo'lib hayot kechirsin. Qudachiligingizlar umri boqiy bo'lsin. Sizlarning duoingizlarning mahsuli mana shu qizimiz Rayona bo'ldi. Shuning uchun yana umriga, rizqiga, tanishoniga kelajakda qoriya bo'lsin deb